Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabıda bugünkü ders gusl hakkında söz kılmakta İmam Bukhari rahmetullahi aleyh. Kitab-ül Vuzu tüyde Sahih Bukhari'deki 5. kitap yani 5. bölüm Kitab-ül Gusl. Bunu başlayımız. Hem İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu gusl hakkındaki hadislerini keltirişten burun bu haqda gusluğa delil sübtüde Kur'an-ı Kerim'den bir neçe ayetini bir yerde delil sübtüde bayan kılıp ötken. Cümleden birincisi Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu iza kumtum ila salati fagsilu vucuhakum ila ahirihi. Yani bu ayetini delil etken. Bu ayetninki manisi ey müminler sizler namazga kopsanglar deydi. Yani namaz okumakçı bolsanglar özüңlarni ve kolуңlarni jeynikiňiz bilen yoki jeynikiňizgacha yuýuňlar. Beşiňlarga mesih kılıňlar. Putuňlarni hoşgoňlukçylyk yoki hoşgoňluk bilen birge yuýuňlar deydi. Eger junup bolup kalsaňlar deydi. Cinsi münasebet yoki mesela ihtilam okulish degan o'xshash yoki nifas hayz qatorliq mushta ahvol ostida sizlar junub bo'lib qolsanglar texim yuyuninglar dedi. Agar sizlar kasal yoki bir musofir bo'lib qolsanglar yoki cho'ng kichik tarat qilib qolgan ahvol ostida yoki ayolni tutib qolsanglar suv topolmasanglar pokiz topida tayammum qilinglar. Topu arkalı özüňlarni kolуңlarni sürtüňlar degan. Allah Taala dinda hech qanday bir ig'irchilik selishni xolamaydi. Allah sizlarning pok bo'lishinglarni maqsad qiladi. Özünün kamil ne'matlarini sizlarga texmi aniq yoki mukammal ravishda to'liqlab berishni niyat qiladi, iroda qiladi. Balkim sizlar rahmat aytishingiz mumkin yoki rahmat aytqaysizlar degan bu oyat zikr qilingan. Bu Sura Maide'ninki 6. oyati. Bu vaqtdagi tafsiliy mazmunlarga nisbatan mo'tabar tafsir kitoblarga murojaat qilsangiz yaxshi. Uningdan boshqa yani bu oyatda asosan hamda mishaki fattaharu degan kalima bizga aytdi muhim. U bo'lsa shu g'usl qilinglar degan gap. Yani g'usl qilish bu dinda asosliq farz shakldagi ibodatlarning biri deb bizga shuni uqtirmoqchi. Yani bir oyat Sura Niso'ninki 43. oyatida Alloh subhanahu va taolo ey mu'minlar sizlar mas holatinglarda namozga yiqil yo'lamanglar dedi. Yani bu haroq mutlaq umumyuzlik haroq harom qilinishdan burunqi nazil bo'lgan oyat. Sizlar nima degininglarni bilaligidek ahvol bo'g'ichilik namaz yaqinlashmanglar dedi meslik holatda. Yani birisi junub holatda masjidga yaqin yo'lamanglar. Ammo bundan o'tib ketgan ahvol bo'lib qolsa mayli. Masjid o'tmasdan, tumasdan masjid yo'l ekan bu vaqtida o'tib qolsang mayli dedi. Jo'nmay turib, yani g'usl qilmay turib bu yerga yo'lamanglar dedi. Bu demakchi bo'lgani bu yerda junub holatdagi odamlarning jo'nishi bu yerda farz demakchi. Agar sizlar kasal ya musofir bo'lib qolgan ahvol ostinglarda yoki cho'ng kichik tarat qilib qolgan vaqtda yoki ayollarni tutgan vaqtda bu yerdagi ayollarni tutish masalasini bir qism ulamolar zohiriy yani harfiy ma'nosini qabul qilib zot ayolni tutdimi, tutibla qolsa qo'l tegdimi tartib vaqtida bu odamning ta'rif sunudi degan. Bir qism olimlar yo'q, bu yerdagi shaklda tutish maqsad şekilde tutuş bo'lgan bilan amaliyotda buningda kinoyalik bir amaliy ma'no maqsad degan. U bo'lsa-mu rayonlik munosabat deb qaragan. Buni ham qaysini qabul qilish o'zingizning imoniga, qalbiga munosabatli ishlar. Endi suv topolmagan ahvol ostida pokiz to'pi bilan tayammum qilinglar. Özüňlarni ve qulunlarni sürtüňlar. Allah afu qilg'uchi ve mağfiret qilg'uchidir dedi.
Demek bu bu iki ayetki bizge muhim nokta. Birinci ayetki fettaharu, ikinci ayetki hatta taqtasilu. İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh gusl qilishninki Qur'oni Karimdan dalil eklish orqali buni bir vacip, zarur bir amal, ibodat ekanligini bu yerda eskartib o'tadi. Hamda gusl kalimasi ba'zida g'asl, ba'zida g'isl, ba'zida g'usl deb g harfininki 3 xil o'qilish shakli var, 3 xil talaffuz var. Bu yerga g'usl deb kelgan vaqtida bu bir yuyinishni bildirdi. Yuyinish. G'asl deb kelgan vaqtida o bir boshqa bir ma'noni bildirdi. Undaqda bu yerdagi g'usl deb zammilik kelgan holati bo'lsa, bu yuyinish degan ma'noni ifodalaydigan bo'lib, bu shu badanda yuyingan vaqtida suvni mang'uzishni, yurgizishni g'usl deb olamiz. Şu bir qism ulamolar badanni yuvgan vaqtida, masalan, suvni shunda quyib qo'lni bundalam tekkizib surtib qo'ysak bo'ladimi? Cho'qim yoki dalki deymiz, badanni ulash kerakmi degan qarashda ixtilof bo'lgan. Bir qism ulamolar yo'q, buni ulash shart deb qaragan. Bu Shafiy mazhabining ulamolaridan İmam Muzayni va İmam Malik rahmatullohi alayhi. Boshqalar yo'q. Buni ulash shart emas. Suvni tubiga quyiblam, sonuçta bedeni silsak yeterlik deb mundami qaragan. Undaqda oyatdagi mazmun bizga ayt ro'shan bu jihatda. Masalan, bu fattaharu kalimasi bedeni yush jihatdan ayt mubolig'a shaklda ishlatilgan bir lug'at bu vaqtda. Biz hamda hadisniki o'zi kirib kelsak, birinchi bobda İmam Buxoriy rahmatullohi alayh al-wudu qabla al-ghusl deb. Yuyinishdan burun taharat ilishning hukmi haqida. Bir adam yuyinmoqchi ekan, yuyinishdan burun taharat ilishning hukmi nima? Vojibmi yoki zaruriyatmi yoki mustahabmi? Endi g'usldan burun taharat ilish masalasi kelgan vaqtda İmam Shafiy rahmatullohi alayh buni mustahab deb qaragan. Chunki İmam Shafiyninki nazarida Alloh taolo g'uslni mutlaq farz qildi. Ya'ni bu yerda g'usldan burun nima boshlash, nima qilish haqida yo'l yo'riq bermidi Qur'onda. Shuningdek, yuyinish farz bo'lgandan keyin bu yerda g'usl sunnat yoki mustahab deb bu qarashni ta'kidlagan. Ammaliki nima bu? Davud Zohiri degan bu Zohir mazhabiniki mualliflari Abu Savr qatorliq shu davrdagi mazhab ulamolari g'usl ayrim, taharat ayrim deb bu jihatda o'ziki ko'z qarashini bayon qilib o'tgan. Agar taharat ilish mesela mustahab deb qaragan yoki muhim deb qaragan odamlarga nisbatan taharatni g'usldan keyin olamdi yoki g'usldan burunmi desa, g'usldan burun. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam g'usldan keyin taharat olmaydi degan Aisha radhiyallohu anha tarafidan rivoyat qilgan bir hadis bor. Bu g'uslniki mustahabligi, nima taharatning mustahabligi g'usldan burun yoki zarurlik qatorida deyilgan mushunchalik qarash. Biz hamda hadisniki o'ziga kirib kelsak, 248 numurli hadis. İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Abdullah ibn Yusuf degan kishi hadis so'zlab bergan edi. Bu Abdullah ibn Yusuf at-Tanisi nomi bilan mashhur bo'lgan İmam Buxoriyniki ustozi boshdiki. Bu kishi bizga Malik xabar bergan. İmam Malik rahmatullohi alayh shu. İmam Malik Hishamdan. Hisham degan kim unda? Deganda Hisham ibn Urva degan kishi Abdullah ibn Zubayrning jiyani. Bu kishi dadasi Urvat ibn Zubayrdan. Urvat ibn Zubayr hammasi Ayşe anamizdan rivoyat qilib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning oyatida bular hamda beşeylen bularning hammasini tarjimani boshda o'tgan. Hamda Ayşe anamizning deyishicha payg'ambar alayhisolatu vasallam junublikdan yuyingan vaqtida avval ikki qo'lini yuvadi, ondan taharat oladi dedi. Namozga taharat olgandek. Ondan barmoqlarini suvga tiqib deydi. Yo'llab olgandan keyin chochning yıldızlarga barmoq yo'l barmoqlarini ulab akiratdi. Ondan beshiga 3 uchum yoki 3 changal suvni quyatdi dedi.
Andinki suvni bütün bedellerge mang'uzatdi, yurgizatdi deb Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki g'usl qilish jarayonini nihoyatda güzel şekilde tasvirlab bergan. Buni ham Ayşe onamizdan boshqadan deb bermaydi. Chunki bu ishga er ayol uydagi bo'lgan turmush, Rasulullohniki odati, qilmishi, harakatiga ayollik ahvolatlarni ummatga masalan bir ulug' shaklda yetkazish uchun buni Ayşe onamiz chiroyli deb bergan o'ziniki jiyanlarga. Bu hadisda bizga ko'rinib turadi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki taratılışdan burun iki qo'lni pokiz yuvitishi, bu qo'ldagi nijosat ehtimoli bo'lgan ahvol ostidagi avvallar. Agar nijosat ulab qolsa cho'qim buni yuvish vojib, ammo nijosat bo'lmagan ahvol ostida ikki qo'lni taratdan burun yuvish bir yo'lliq, bir mustahab amalniki biri. Yana birisi Payg'ambarimiz namozga tarat olgandek tarat oladi degan so'zning o'zi ikki putni qo'shib birga yuvadi degan ma'noni bildirdi deyilgan. Bu İmam Şafii rahmetullohi alayhiniki nazari. Amma g'usl qilgan ya patqoq masalan maynat yavlab qolsa ishni asal yo'tkilib kerak yursa ya g'usl bilan birga qo'shib yursa bu yo'lliq degan qarash mavjud. Faqat o'rin maynat o'g'on ahvol ostida. Endi İmam Aynininki nimada Umdatul Qari'da deyishcha Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki mujada yufizul ma ala jildihi degan gap. Bundan maqsad ulab yuvish maqsad qilinmaydi. Bundan bunday tushunishki bo'lmaydi. Ammo ulab yuvsak bu sunnat deyilgan. Bu sunnat. Bir qism ulamolar buni ulab yuvishni vojib deb qaragan. Amma yufizul ma degan kelime ay suni bütün teriga yurgizish degan bo'ldi, mang'uzish degan bo'ladi bu yerda. Endi İmam Buxoriy rahmetullohi alayh 249-numurli hadisda yuqorqi bobniki oxiri bu bizga Muhammad ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi dedi. Boshidagi Abdullah ibn Yusuf, ma'vo Muhammad ibn Yusuf. İkisi huquq emas ayrim. Ma Muhammad ibn Yusuf o'zi Baykentlik İmam Buxoriyning ustozi bosh tarjimali o'tgan. Bu kishi dedi bizga Sufyan hadis so'zlab bergan edi dedi. Sufyan Savri degan kishi shu. Bu zat deydi bizga bu yoki bu kishi Amash'tin. Amash Sulaymon ibn Mihron nomi bilan mashhur bo'lgan, necha qatim takror o'tdi. Dağınlıq muhaddisler. Bu Amash degan kishi Salim ibn Abil Ja'd degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Bu kishiningki tarjimalimi o'tgan. Bu kishi Kureybning tarjimalimi o'tgan. Bu kishi o'ziniki ustozi ozodgarchisi Abdullah ibn Abbosdan rivoyat qilyapti. Bu kishi o'zining hammasi Payg'ambarimizning ayoli Maymuna radhiyallohu anha rivoyat qilgan bo'lib, bu onamiz mundaq degan edi dedi. Payg'ambar alayhisolatu vassalam endi bu onamiz deydi, Payg'ambarimiz tarat olgan vaqtida bir namozga tarat olgandek tarat oladi-yu, ammo ish butun yumay turadi dedi. Va o'zing bunda jinsi a'zosini yuvadi dedi. Vadiki aziyat ya'ni shaltoqlarni yuvadi degan bo'ladi masalan shu yerga. Ondan badaniga suvni mang'uzatdi, suvni iqtatdi. Ondan ikki putini boshqa joyga yo'tkab yuvadi. Mana bu payg'ambarimizniki junubdan yuvgandagi avvali deb Rasulullah'niki Ayşe'den başqa yana bir ayoli bo'lgan Maymuna radhiyallohu anhu bu sifatni deb beryapti. Ayşe'ning rivoyatida ma ikki putni yo'tkab yuvgan rivoyat yo'q. Ammo Maymuna onamizning rivoyatida ikki putni yuvmay turib yuvgan avval bor. Mushu hadisga qarta hamda ulamolar ikki putni kechiktirib yuvish, ya'ni tartaganda ikki putni yuvmay turib g'usl qilgan vaqtida tang birgilam yuvish buni mustahab deb qaragan ko'p sonli ulamolar. Bularmi Hanifi mazhabining ulamolari bu jihatda bakrak ching turgan. Ammo İmam Malik rahmetullohi alayh agar joy maynat bo'lsa, uni ikki putni keyin yuvgan yaxshi. Agar maynat bo'lmasa, ikki putni tarat bilan birga yuvatgan yaxshi
deb bu qarashni yakunlagan. İmam Nevevi rahmetullahi aleyhinki nazarda bu taharatni namozga olgandek oladi degan hadisga asosan to'liq oladi. Eng to'g'risi yoki yaxshisi shu degan qarashni yakunlagan va endi bu ish kelsa yo'lliq bir avvallar bek talash-tartib qilishga tegishli muhim masala emas. Chunki İmam Qurtubi rahmetullahi alayhi bu yerda ikki putni nimishqa kechiktirib yurgan desa, bu taharatningki muhim a'zolarining bir qismi ham boshlanish hem g'usldagi oxirlashish shu taharat a'zosi bilan oyoqlasin degan hikmat bo'lishi mumkin deb o'zinki bu qarashni o'tirib qo'yib o'tgan. Bugungi tartibimiz mishalchi bo'lgan hamda bu g'usl mazmundagi hadislarni texmi biz konkret ro'shan bilish uchun biz qolgan hadislarni o'qigan vaqtimizda texmi aniq ma'lumotlarga erishamiz. Sallallohu alayhi va sallam Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.